dengizden yaşnab yuraman, mağrur kadam taşlab yuraman. Dünyada en tabarruk insan, dadasız yaxşı köraman. Alamlarım közlerin yapayı, yaningizge yügürey çapayı. Kinin bir bar bağrın yabasayı, dadasızını yaxşı köraman. Kadringizni bilmeganım bar, aytganingiz kılmeganım bar. Kechirimlar sorayman takrar. Assalomu alaykum, hurmatli azizlar. Biz Pastdarg'om tumaniga tashrif buyurganmiz. Bu yerda Shodiyor akamni 57 yoshlar bilan tabriklaymiz. Qolaversa turmush o'rtoqlari Maqsud opamga ajoyib sovg'alarimiz, ya'ni gullarimiz bor. Qudajonlari Ruzgul opamga ajoyib gullarimiz bor. Barcha sovg'alar Shodiyor akamni, Maqsud opamni farzandlari, o'g'illari Botir akam, kelinlari Xolisxon opam nomlaridan. Qolaversa nabiralari Sevinch oy, E'zozaxonlar nomlaridan. Bir kelta xursand qilamiz. Boshlaymiz. Assalomu alaykum, hurmatli xonimlar va janoblar, hurmatli qadri baland xonadonlar barchangizga xayr bo'lsin. Barchangizni mana shunday joy bo'lgan hurmatli xonadonda ko'rib turganimizdan, xonadoningizda mehmon bo'lganimizdan g'oyatda xursandmiz, mamnunmiz. Albatta, men hurmat va ehtiromlar ro'yxatimizga bugungi kechamizning haqiqiy sababchilari bo'lgan Shodiyor akamni, qolaversa Maqsud opamni davr markaziga chorlab qo'yadim. Shu yerda bo'lsalar albatta gulbir asrasagan bo'lgan. Shodiyor aka tavallud tayyorlab qo'yingmasan. Tug'ilgan kunlar, ajoyib bayramlar, 57 yoshlardan qarshi olibsiz. Bugun aynan sizni tabriklash uchun tashrif buyurganmiz. Bugun sizga birinchi galda albatta Rossiya diyorlaridan keldingiz, Xolisxon opam nomlaridan. Qolaversa o'g'lingiz Botir akamni, nabirangiz Sevinch oilasi, E'zozaxonlar nomlaridan aynan siz uchun bir-biridan ajoyib sovg'a-salomlar bilan tashrif buyurganmiz. Ancha bo'ldiki Botir akamlar keldingiz, murojaat qildilarki, yaqinda oilamiz ustuni bo'lgan, bizlarni qiblagohimiz, ishongan tog'imiz, tirik qalqonimiz bo'lgan padarimiz, o'g'limiz, ya'ni dadajonimizning tavallud ayyomlari, tug'ilgan kunlari. Albatta xohladikki dadajonimizga eng aziz sovg'alarni olib borsangiz. 57 yoshlarda qarshi olmoqdalar. Bizlarni duo qo'yimizga albatta joy namozlar olib boringlar. Aynan siz uchun dunyodagi eng aziz va muqaddas sovg'alarimizdan biri bo'lgan buyuk Alloh taoloning kalomlari tushirilgan, insonni iymonni yanada mustahkam qiladigan, xonadonlarga fayzu barokat keltiradigan eng aziz kitoblarimizdan biri bo'lgan Qur'oni Karim kitoblari, joy namozlar, tasbihlarni aynan siz uchun keltirganmiz. Albatta guldir asqan saglasan asosida qabul qilib olasiz. Vaqtosh qiling ko'zingizdagi yoningizni bilmagansiz. Bilganingda oldan tushmas qor bo'ling dada. Vaqtim uchun bor bo'ling dada. Qururimsiz qor bo'ling dada. Vaqtim uchun bor bo'ling dada. Oldan tushmas qor bo'ling dada. Ajoyib bo'lgan sovg'alar sizga muborak bo'lsin. Siz ham albatta el ichida har doim aziz bo'lguning, sog'u salomat bo'lguning. Albatta hali bu hammasi emas. Aynan siz uchun olisdagi o'g'lingiz, keldingiz, bir-biridan ajoyib sovg'a-salomat bilan tayyorlab qo'ydilarki, lekin men undan oldin Maqsuda onamizga yuzlanmoqchiman. Maqsuda ona, sizga ham albatta olisdan mehribon keldingiz, jondan aziz bo'lgan o'g'lingiz alangalik sog'inchli salomlar aytib yubordilarki, xonadonimizga tashrif buyursangiz, otajonimizni tavallud ayyomlariga, dadajonimizga eng chiroyli sovg'alarni topshirsangiz, bizlar chiroyligimiz, mehribonimiz, oilamizning farishtasi, sanishtasi, oyoqlari ostida jannat bo'lgan, biz uchun tunlarda bedor o'tkazgan eng chiroyli navqiron umrlarni bizga baxshida yetib kelayotgan ayajonimizga ham albatta eng chiroyli gullarni olib borasiz deganlar, aynan siz uchun olisdagi farzandlar nomidan chiroyli guldastalar, albatta guldir asrlar sizlar bilan birgalikda. Oy yuzligim orab, baxtim quyoshimda, boshimdagi jannatga mirojim, rozi qilayin bor imkonu ilojim. Ey azalim zor zor, ey qalbi gulzor, yo'llarimga onam intizor zor.
bo'lmagan bo'lsa, mana shu gullarga biz ham har doim chiroyli bo'lib, go'zal bo'lib yuring. Yuzingizdan, ko'zingizdan hech qachon tabassum aramasin. Albatta, hal bu hammasi emas. Aynan sizlar uchun bir modadan mehmon fazilatingiz yana bir ajoyib sovg'a tayyorlab qo'yilganki, dalajonimizdan yo'qlarga tashrif buyursangiz, dalajonimizga qalbimizdagi, yuragimizdagi sovg'amizni, qalb nomalarimiz bor. Yuragimiz tubida asrab yurgan gaplarimiz bor. Albatta, otajonimga shuni o'qib berasiz deb iltimos qilganda, agar Shodiyor aka mayl desangiz, men o'qib beraman. Oilasidagi o'g'lingiz, keliningiz nomlarini albatta qabul qilib olasiz. Otajonimga deb boshlanibdi. Bilmaganim bilganimdan ko'p. Sizsiz menga olam to'q ota. Va nihoyat anglab yetdim. Xo'p. Siz bor menga dunyo bor ota. Hayollarim almashar tirba. Soat billari aylanar g'ir-g'ir. Ochildi men tomonga ajib bir bo'lgan siz. Siz bor menda dunyo bor ota. Qir ko'zladim borsam tog' bo'ldi. Gulzor qilsam katta bog' bo'ldi. Siz qo'llabsiz, ko'nglim choq bo'ldi. Siz bor menda dunyo bor ota. Maqsadlarim siz bilan ro'yob. Savol bo'lsa bor sizda javob. Duo bering. Duo bering olayin savob. Siz bor menda dunyo bor ota. Izlaganim sizda mujassam. Tashvishlarim ko'rsangiz ham kam. Keragimsiz hammasidan ham. Siz bor menda dunyo bor ota deb mana shunday javob bergan satrlarni olisdagi farzandlar nomidan qabul qilib olasiz. Albatta, Shodiyor aka yana bir bor tamallud tayyorlab, tug'ilgan kunlar ajoyib bayramlaringiz, shukrona kunlaringiz muborak bo'lsin. Qolaversa, albatta, hali bu hammasi emas. Agar mumkin bo'lsa, qudajoningizda Ro'zigul opamni shu yerga taklif qiladi, chorlab qoladi. Shu yerda Ro'zigul opam. Bitta guldurasi qatsanglar bo'lsin. Marhamat, Ro'zigul opam. Albatta, Ro'zigul opa sizga ham olisdan mehribon qizingiz, kiyovingiz nomlaridan alangali sog'inchli salomlar. Albatta, oyijonim shu yerda bo'ladilar dedilar. Kecha men xolisxona opa bilan gaplashsam, oyijonim shu yerda bo'ladilar. Oyijonimga ham albatta sog'inganimizni yetkazib qo'ysangiz, chiroyli gullardan topshirib qo'ysangiz, nimagaki onajonimizni juda yaxshi ko'ramiz, juda qattiq sog'inganmiz deb aynan siz uchun eng chiroyli gullarni keltirganmiz. Albatta, qarsaklar sadosida qabul qilib olasiz. Onajon gullar sochaymi poyingga? Va ajoyib gullarga siz ham har doim chiroyli bo'lib, go'zal bo'lib yuring. Yuzingizdan, ko'zingizdan hech qachon tabassum aramasa, har doim fazilatlarga bosh bo'lib, doboy bo'lib yuring. Albatta, hali bu hammasi emas. Shodiyor aka, aynan siz uchun yana bir maxsus sovg'amiz bor, maxsus mehmonimiz bor aniqroq. Nimagaki kecha men o'g'il qizingiz bilan gaplashsam, ya'ni o'g'lingiz keliningiz bilan gaplashsam, otajonimizga albatta shu insonni olib boring, jonli tarzda qo'shiqlar kuylab bersinlar deb iltimos qilganlar. Aynan siz uchun Nihol mukofot sovrindori Shahzoda Kabadavr markaziga chorlab qolaman. Otajonlar haqida chiroyli jonli tarzdagi qo'shiqlarni birgalikda tinglaymiz. Farzandlar nomidan marhamat. Ko'rmaysizmi, tabriklaymiz. İzlerimde paylar yürüyen adam var. Bahtımını kuramaz kınca adam var. Dadasını davrına zor diyenler. Ben dadamdan doymam çünkü dadam var. Gurur lanet, kutsin geber, bulut koy. Davlat kulda imas
hayatın bilsinler. Tırnaklar İbrahim'e kursunlar. Ona bilen bir yatavram sursunlar. Ben otemden boyman çünkü otem var. Adam var, atasının davrında zorlu diyenler. Ben atamdan bayman çünkü atam var. Ben atamdan bayman çünkü atam var. Albatta endi shunday chiroyli damlarni davom ettiramiz. Ukiyadagi ro'yxatda chiroyli tortlarni ustida turgan shamlarni o'chirishga beramiz. Nimagaki tug'ilgan kunda ajoyib bo'lgan tortlar ustidagi shamlarni o'chirmasak, yaxshi tilaklar, ezgu niyatlar bildirmasak, nimadir kamdan ishtirokli aynan siz uchun ajoyib bo'lgan maxsus tortlarimiz bor. Kerak bo'lsa shamchiroqchilarga yoqib beraman. Endi nabirachilar bilan birgalikda yaxshi tilaklar qilib o'chiramiz. Xudo xohlasa kelgusi yil mana shu damlargacha o'ylagan barcha yaxshi tilaklaringiz amalga oshadi degan umiddaman. Qolgan mehmonlar bilan qo'llab-quvvatlab turamiz. Birgalikda birinchi mikrofonni Maqsud opa sizga bersam, nimagaki Shodiyor akamga ikki ovoz chiroyli tilaklar bo'lsa, olisdagi fazilatingizga chiroyli tilaklar bo'lsa, marhamat, bajonta sizni eshitardik. Assalomu alaykum, chegaralarimiz
ichida o'tirgan mehmonlar, o'g'illarim sizlarga hammalarga rahmat. Na xo'jayinim ham yuzga kirsin. Bola chaqasi baxtiga omon bo'lsin. Kelinim ham umri uzoq bo'lsin. Bizlarni shunday hurmat izzat qilibdi. O'g'lim ham hammani Xudo asrasin. Ular qatori meni o'g'lim deyam, kelinim deyam asrasin. Mayli ular shunday bizlarni hurmat qilibdi, ular ham bolalardan shunday Rahmat, rahmat, rahmat. Xudo joningdan chiqayotgan darishdan rahmat. Xudo bog'iga uzoq umr tilayman. Bundan ham ziyoda bo'lsin. Kelini, qizlari, nevaralari ko'p bo'lsin. Xudo Xudo xolam bilan qo'shcha qarib yuzga kirsin. Yuzga kirganda ham o'g'illari yo'llarda yurib, hurmatlarini, izzatlarini qilsin. Sizlarga ham hammalaringizga kelganlar uchun rahmat tilayman. Umurlarınız uzun olsun, bundan martabalarınız. Rahmat, rahmat yaşlı yaşlı, rahmat, sağ olun, sağ olun. Ama tekin ima yetişme diyorlar ki, mikrofonu şahsat sizi versen, bana online tarzı fazlalarınızı korup oturttun. Otacılarımızda Xursan Kareli, keyfiyetlerini kurtaramızda bulunken, oğlunuzdaki kelinizge, oğlunuzge, oğlunuzge, ki iki oğuzda yaşlı tekrar bulsa, bacı odur sizde işlerdik, bakım artık. Assalamu alaikum, havadan bu akı manşede oturken, ama ben katta rahmat dilemeniz için, uzatılmak için rahmat. Şimdi uzaklarla kirliyken mesela ben şunçalı hırmat kırıyorum, şunçalı karıcım yetkisiyem için katta rahmet. Daim olar diye maaşıma sadat nasip etsin, parlarını huzurunu görsün. Hemen geldi, karşı. Rahmat, rahmat yaşlı rahmat sağ olun, sağ olun. Durayım bakalım, sonra canımızdan için önünde göre geçtik. Ularda bolalar ham, ularni shunday hurmat izzatga loyiq bo'lsin iloyi. Rahmat. Rahmat yaxshi bo'lsin, rahmat. Yaxshi taklaringiz har doim sizga hamroh bo'lib bersin. Albatta, endi shunday chiroyli bayramona davlarni davom ettiramiz u. Gandagi davomda chiroyli sho'x muzika beraylik-ku. Hammamiz birgalikda davlalar to'g'ri raqsga tushaylik. Zero bayram bayramda bo'lsa, marhamat, nabirlarda chiroyli tilaklar bor ekan. Nabirlarda chiroyli tilaklar eshitdik, marhamat. Bizga tengsiz mehribon, so'zlaridan sehribon, ertak aytib donmaydi, erkalatib hormaydi. Mehribonim bobojonim, mehribonim onajonim. Boshimizda toj biling, mehribonim bobojonim, jonajon onajonim, sog' bo'ling hazoim. Mahmudiyan da yine bir çöreli şoktanına göre bahçemiz bir yerinde damgalarını tolduralım. Rahatsız edeceğimiz Mahmud.
Chiroyli fotosessiya bilan davom ettiramiz. Hammamiz yaqinroq turib olamiz, esdalik uchun rasmlarga tushib olamiz. Xat esdalikka qoladi, qolaversa olisdagi yaqinlar uchun. Marhamat, yerdagi navbat fotosessiya, barchani birgalikda fotosessiyaga taklif etamiz. Barcha yig'ilgan mehmonlarga oqshomingiz xayrli o'tsin deymiz. Rahmat barchaga.